Dardzoda kuzakining mahrami yurak. Seni ayro etib vidova ashdandan. Bugun xazonlarday kezayotirman. Ertaga xazonday kezmog'im qaydan. Qanday kechar ekan kechmas kunlarim. Vido bog'larini oraladim man. Qismat daftariga mashota yangliq 40 ta afsonani qoraladim man. Bari tush, bari tush, bekor barisa. Yurakni yurakka urib sindirdim. Tomirdagi loyqa ehtiroslarni qadim hakimaday tinib tindirdim. Qushlarim, maysalar dugonalarim, singan yuragimni yig'lab teringlar. Ertaga qaytmasam olis tushlardan ismimni shamolga bog'lab beringlar. Bunchalar so'nikdir vido bog'lari. To'kilib bormoqda jonimmi, mayin. Xazonday qayg'uli, besas uchaman. Vido bog'larini kezganim sayin. Homilador osmon ko'zlari yorug'. Men unga mangu ruh eltayotirman. Ko'ksimni kuydirgan bir olov bilan mahdud tun oralab ketayotirman. Daraxtlar, siz meni quchoqlang mahkam, toki meni izlab topmasin dunyo, dardzoda kuzakday to'lib oqay bir. Axir men havoman, axir men havo.